Assalomu alaykum. Nimaga odamlar Germaniyada kinodagi daqiqalar uchun pul to'laydilar? Germaniyadagi kinoteatrlar chiptalari qimmat. Ularning narxi 10 yevroga, ya'ni 126812 so'mga teng bo'lishi mumkin. Shuning uchun kino ixlosmandlari oylik obunani 23 yevroga sotib olishlari kerak. Ammo filmning qo'shimcha daqiqalari uchun pul to'lashlari kerak bo'ladi. Obuna 120 daqiqalik filmlarni o'z ichiga oladi va ushbu limitdan yuqori bo'lgan vaqt uchun alohida to'lanadi. Qimmat, to'g'rimi? Lekin ularga taklif qilinayotgan filmlar bilan Ahad Qayyumning filmlari orasida yer bilan osmoncha farq borligini ham inobatga olish kerak.